Yuraklar sog'inar, qiynaydi firoq. Ammo bu tashvishlar yoqimli biroq. Hayot so'qmoqlari g'uborli, changli. Uchraydi insonlar kibarli, zangli. Oq qora dunyolar rangli. Sen meni desang, men seni desang, yagonam desang, birdonam desang, sen mening uchun bir olam desang, yagonam desang, birdonam desang, sen mening uchun bir olam desang. Mana shunga ham bo'lsangiz kerak. За свою территорию я сам отвечаю. Надеюсь. Farhodjon, men albatta kutaman. Boringlar-a? Boramiz. Akani ham oboring. Oboraman. Ha. Siz zo'rab kelishdi. Kim? Tanimayman, pul olib keldim, deyapti. Kepsan de Mansur. Endi oramizda ozgina nidara zumeni bo'ldi. Bundan buyog'iga hammasini esingdan chiqar. Mansur. Hozirgina Farhodni o'z uyida o'ldirib ketishibdi. O'tinglar. Xo'p. Dadasi ish qilib tinchlikmi? Menimcha o'g'ling Toshkentga kelganga o'xshaydi. O'zini bos. O'zini bos.
Assalomu alaykum. Jiyan. Siz charchamayapsizmi? Ishlar bilan? O'z yaxshimisiz? Ishlaring bo'layaptimi? Sekin rahmat. Jiyan. Senga bitta iltimos bor. Xo'p, labbi. Sen o'qishingda bitta qiz o'qiydi. Shu qizni telefon raqami kerakdi. Iye, zuru. To'y ekan deb yo'q. Nasib. Yaxshi. Xursandmandim. Rahmat. Kim ekan u qiz? Ismi Farida. Tanisammi? Kursdoshing emasmi mabodo? Kursdoshim. Obbo jiyani, ishimiz oson bitadigan bo'pti-da. Agar kursdoshing bo'lsa, telefon raqami ham bo'lsa kerak. Yozib oling. Nechi? Hey. Kamay tirlaring bo'ldi, qillaring endi. O'tkir aka, siz menimcha ichmayotganingiz uchun alam qilyapsiz. Shunga kayfiyatingiz yo'q. Yoki dasturxonni o'ylayapsizmi? Men o'zim to'layman aka. Tabas deyapman. Yo'q, gap aka. Xohlagan narsangizni ayting. Tabas. Toshni. Men to'layman aka. O'zim to'layman. Bugun avazni to'layman. Ey, xijolat. Xohlaganingizni ayting. O'tkir aka. O'tkir aka. O'tkir aka. Hazillashdim-ku. O'tkir aka. Har doim shu ahvol. Qo'yaver. Bo'ldi. Qani oldi. Ya, shashlik ham kelib qoldi. Yashang. Shu bilan bitta o'raylik. Yashang. Shashlik tayda qolib ketsin. Qani oldi. Bitta olinda. Oldik. Ol. Assalomu alaykum. Lekin so'r o'tiramiz. Mazza. Haqiqatan zo'r. Qani olinglar-chi? Olinglar. Assalomu alaykum. Qani? Qani, ol. Olinglar. Avaz o'zing ham ol. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling otaxon, marhamat. Keling bobo. Keling otaxon. Rahmat. O'tiring. Rahmat. Ukajon, sizda bir muhim ishim bor edi. Shetda ham ish. Xo'p. Eshitaman. Otaxon. Qulog'im. 3 kundan beri sizni qidiraman. Ishxonangizga borgandim. Ular shu yerda ekaningizni aytishdi. Qulog'im sizda. Diqqat bilan eshitaman. Gapiring, ota. Gapiravering. O'g'limga o'lim jazosini berishdi. Uning aybi o'z akasini qotilidan o'ch olgani. Sizdan iltimos. Shu bolani qutqaring. Qutqaring, qutqaring deysiz. Bu quruq kepsiz-u. Soqqa nima bo'ladi, soqqa? Qo'ysang-chi, xotam. Avazxonni qanaqa advokatligini bilasizmi? Shaharda eng zo'ri-yu. Ha? Gap pulda desang, qancha bo'lsa topib kelaman. Uyimni sotib bo'lsa ham pul topib kelaman. Oldin toping. Oldin uyni soting. Soqqani qo'yib qo'ying manatga. Ey, quruq qoshiq og'izni yirtadi, boboy. Xotam. Qo'ymanga qara. Nima qilasan endi? Voy, aqlli bo'lsanmi sen ham? Endi hozir bu davrada gaplashadigan gap emas ekan. Ertaga ishxonaga keling, biz o'sha gaplashamiz. Uzr. Maylimi? Mayli, men. Xo'p. Ertaga kelaman. Xo'p. Sog' bo'ling. Xo'p, otaxon, sog' bo'ling. Xotam, quy, avazga ham quy. Uyimni sotaman. Kino olib kelamanmiş. Bir kam avaz odamlarni uysiz qoldiryapti degan gap chiqish qoluvdi. Qalaylik. Qani? Ol seni. Qani?
Aldı. Hala var kadar. Al. Havas, ben kara. O sen çi. Al. Ya koymalarını oynama ya. Al. Al havas. O'zing yaxshimisan? Ukang, singling yaxshimi? U yerda opam tuzganlarmi? Hamma yaxshi, Xudoga shukr. Qachon qaytarkanlar? Aytmadilarmi? Yo'q, hali beri kelmasalar kerak. Keyingi hafta Shahzod bilan Maftunani oldilarga jo'nataman. Juda ham yaxshi bo'pti. Shahzod onasini oldida bo'lgani ma'qul. O'qishlari nima bo'lar ekan endi? Ha, o'qishlarini o'sha yerdagi mahalliy maktablarga ko'chiramiz. Ha, yaxshi. Sen o'tirib tur, men hozir. Xola, shoshmang. O'tiring, o'tiring. Sizda gapim bor. Oldingizga bir iltimos bilan keldim. Yo, menga ham ishing tushar ekanmi, jiyan? Xayriyat-ey. Nima xizmat? Bir qizni uchratib qoldim. Manzilini ham topdim. Xudo xohlasa sovchilikka borasiz. Qandoq yaxshiga. Xudoga shukr. Albatta boraman. Kim ekan u qiz? Qani menga manzilni berchi, ertagayoq boraman. U qiz Davronning kursdoshi. Ismi Farida. Farida? U qizni qayerda uchratib qolding? Yuridik institutni oldida. Davron bilan maslahatlashdingmi? Ha, manzilini Davronning o'zidan oldim. Senga indamadimi? Nimani? Davron. Yangi ishmi? Amaliyotdan berishdi. So'ragan ekansiz. Xalqaro sudga qiziqayapsizmi? Shunaqa. Nima uchun endi aynan xalqaro sudga qiziqayapsiz? Chunki xalqaro sudga ko'pchilikni ish tushadi. Shuning uchun o'rganmoqchiman. Demak, chet elga ketmoqchi ekansiz-da? Nasib qilsa. Rahmat. Buna qamas qizim. Qan, mana bunda qil. Ha, ana. Qatti-qatti urasa. Ha, ana chiroyli bo'lyapti. Ishga qarachak. Kim? Avazxon uydamilar? Hozir. Ayya dadamni so'rashyapti. Bor ichkaridan uyg'otgin. Ha, bo'ladi. Unga nima bo'lyapti? Har kuni ichib kelyapti. Ah.
Assalomu alaykum. Alaykum. Yaxshimi sota? Rahmat. Uzr, sizni bezovta qildim. Yo, yo. Keling ota. Men haligi mana ozgina kam bo'lsa yana olib kelaman. Faqat o'g'limni qutqaring. Yolboraman. Yo'q demay, otaxon. Pulsizda turib tursin. Avval men o'g'lingizni ishini o'rganib chiqay. Agar biz g'olib kelsak, keyin bir duo qilasiz. Rahmat. Qani, ichkari kiring, gaplashib olamiz. Alo. Xotam, yaxshimisan? Ha, rahmat. Menga qara, diqqat bilan eshit. Okalar aytishyapti. Tezdan o'rtog'ini to'xtat. Avaz qolmadi. Boboyni ishini olmasin. Ha. Boboyni o'g'lini qutqaraman deb harakat qilmasin. Aks holda o'zini ham, oilasini ham yo'q qilamiz. Aytib qo'y. Xo'p. Tushundingmi? Xo'p. Salom, jim turma. Qo'lingdan kelgan ishni qilgin. Xo'p, tushundim. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, Alisher. Aka, yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Qayerdasizlar? Biz ko'chada edik hozir. Yo'lga chiqyapmiz. Tez kelmasanglar bo'lmaydi. Tekshiruv kelgan. Tekshiruv? Ha, tezroq kelinglar. Bo'ldi, bo'ldi. Xos kelsinlar, aytaman men, boramiz. Xo'p. Alo. Kechirasiz, bu Bobur akaning nomerlarimi? Ha, Bobur akaning nomerlari. O'zlarini mumkinmi? Telefonlari mashinada qolib ketdi, hozir kelsinlar aytaman. Ha. Nima deb qo'yi? Ha, yo, mayli. Rahmat. Keyin o'zim qo'ng'iroq qilaman. Alo. Alisher aka. Ha, Shahzod, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alisher aka, iltimosim bor sizga. Tez mana maktabga kelib keta olasizmi? Nimaga, tinchlikmi? Iltimos, bitta muammo bo'lib qoldi. Tez keling, faqat akamga aytmang, iltimos. Bo'pti, bo'pti, xo'p. Nima bo'ldi? Tinchliging Bobur aka? Hammasi yaxshi. Ishxonadan telefon qilishdi. Tekshiruv kelganmish. Tez yetib borishimiz kerak ekan. Keyin Shahzod telefon qildi. Shahzod? Ha. Maktabida ishkal qilib qo'yganmish. Menga telefon qilib, tez keling akam bilmasinlar, deyapti. Nima qilay? O'zim borib kelaveraymi? Qayda? Ishxonagami? Maktabga.
Nimasi bu? Har kuni shu bolani dastidan o'g'limga tinchlik yo'q. Qachongacha davom etadi bu hol? Haydash kerak bu bolani. Nozim Makbaromna, men shaxsan o'z nazoratimga olaman. Iltimos, qizishmang. Qizishmang? Bu nima deganingiz? Assalomu alaykum. Keling Bobirjon, va alaykum assalom. Mumkinmi? Keling Bobirjon. Sizmi Shahzodni otasi? Otasi emasman, akasiman. Qanaqa bola bu? Qanaqa tarbiya qilgansizlar o'zi bu bolani? Bola deganim shunaqa bo'ladimi? Yana nima qilding? Hech narsa. Ko'ring mana, nima qilganini. Bu birinchi marta emas. Sizni ogohlantirib qo'yay. Agar tarbiyasi bilan shug'ullanmas ekansiz, kerak bo'lsa o'zim shug'ullanaman. Juda yaxshi yo'llarni bilaman. Shunaqa yaxshi yo'llarni bilamanki, pushaymon bo'lasiz. Bu bolani haydash emas, qamatish kerak. U menga qara. Sen kimsan, meni ukamni qamatasan? Bobirjon, shoshilmang. Bobirjon, qizishmang. Nima? O'zingizni bosing. Shahzod, nima bo'ldi bolam? Aka qanaqa namunali o'quvchimiz bo'lganlar. Namunali oilani farzandisan. Nima bo'ldi senga? Qani yur oldimga tush. Mayli Bobirjon. Endi birgalikda tarbiya beramizda. Uzr. Bolani tarbiya qilish bizni burchimiz. Rahmat. Mayli bo'lmasa. Xo'p, bemalol. Rahmat. Xo'p, xo'p. Aka, to'xtang. Aka. Nima? Nima deysan? Aka, kechiring. O'zi sen bilan umuman gaplashishim kerak emas edi. Sharmanda qilding-ku mani. Ha? Urushdingmi? Ha. Hech nima qilmadim o'zingga? Yo'q. Ha, bo'pti, yur. Xapoma. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. Rahimov Mansur, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 97-moddasining 2-qismi bilan aybdor deb topilsin. Unga ushbu modda bilan o'lim jazosi tayinlansin. Ola jonim. Jonim bolam. Xo'jayin tushlikka chiqib ketgandilar. To'g'ri. Mumkinmi?
Mana buni bir ko'rib qo'ying. Keling. Tushunmadim. Bu ko'rsatkichlar yangi oynikimi? Yo'q, o'tgan oyning hisoboti. Adashmayapsizmi? Bularni o'zim qilganman-ku. Yo'q, agar istasangiz, kompyuterda elektron variant ham bor. Chiqib ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bir gap bor. O'zim yozgan hujjatlarim bunday chalkash bo'lishi mumkin emas. Masalan, bilmadim. Menga qarang. Oldingi ro'yxatlar hisoboti hali ham sizda bormi? Ha, bor. Menga Telegramdan yuboring. Ha. Endi tushundingizmi? Dadasi shoshilib turibman. Yana boshlamang iltimos. Sen mana yerga kirgin. Oy, shoshib turganmas. Sen bilan bir gaplashib olay. Ha? Dadasini yumush qilganim yo'q. Men sizga necha marta aytdim? Taksini oldiga nega o'tirasan, ha? Taksini oldi. Erkak kishi bo'lan. Kiming bo'ladi u sen? Bu ish hammani diqqat e'tiborida, bilasan? Bu tabiiy. Qani ko'raylikchi, nima bo'lar ekan? Nima bo'lishini bilmadim-ku. Ammo senda yaxshigina muammo bo'lishi mumkin. O'tgan 3 oy hisob-kitoblarini, kirim-chiqimlarini taqdim etsangiz. O'zim sizga topshirgandim-ku. To'g'ri topshirganingiz. Siz bilan bizning hisob-kitoblarimiz narxlar to'g'ri kelyapti, lekin Jobirniki to'g'ri kelmayapti. Hozir. Yuraklar sog'inar, qiynaydi firoq. Ammo bu tashvishlar yoqimli biroq. Qalblarda sezilar hayajon titroq. Sen meni desang, men seni desam. Qalblarda sezilar hayajon titroq, sen meni desang, men seni.